Dumun üstünde korsun. Kumar değil mi? Aman aman. Ha bur. Mana xudo xolisi. Sahardagi rezultatli. Ha, polvonlar, polvonlar, polvonlar. Polvonlar bizga ham nasib qilsin. Ana soyda ham shunaqa katta baliqlar bor. Ana soyda ham bormi? Bor, bor, bor. Ha, mujik, mujik. Mana xudo xolisi kreditkaga. Kreditkaga paklov kerak bo'lib turibdi. Xo'p, zanik sal maydaroq lekin. Zanik sal maydaroq. Eng kattasi 3 bo'lsa kerak. Rahmatulloh yaxshisini oldi. 6, 3, 4. 4 plus. Ammo havo ham shikalat bo'yapti. İnşallah kechgacha shunaqa bo'lib yursa. Так что газ на волосы, вон на...